koronavirus pandemiyasiga barham berish bizning vaksina ishlab chiqishimizga bog'liq bo'lishi mumkin. Biroq vaksina ilk bor qanday kashf qilingan o'zi? Taxminan milodiy 1000-yillarda Xitoyda chechakka qarshi davo topiladi. Dahshatli kasallik kasallanganlarning 3dan 1 qismiga yaqinini qirib yuborar edi. Davo sifatida virus yuqqanlarda paydo bo'lgan qo'tir olinib va maydalanib, sog'lom odamlar burniga puflanadi. Bu bilan odamlar chechakni yengil o'tkazib, kasallikni hech qachon qayta yuqtirib olmas edi. Ammo bu davolash usulida har 30 insondan biri halok bo'lar edi. 1796-yilda Edward Jenner emlash anchayin xavfsiz ekanini isbotlaydi. Bu ingliz doktori sut sog'uvchi ayollar hech qachon chechakka chalinmasligini payqab qoladi. Bunga sut sog'uvchilar sigirlardan o'xshash virusni yuqtirib olishi sabab edi. Sut sog'uvchi ayolning sigir chechagi tufayli paydo bo'lgan yarasidan olingan yiring bilan Jenner yosh bolani kasallaydi. Natijada 8 yashar bu bola yengil ko'rinishdagi chechakka chalinadi. Keyinroq Jenner bolaga odamlarda uchraydigan chechakni yuqtiradi. Ammo bolada kasallik umuman rivojlanmaydi. Boshqa olimlar ham bu usulni sinab ko'rgani bilan Jenner undan samarali foydalangan ilk insonga aylanib, millionlab odamlarning hayotini saqlab qolgan zamonaviy emlashga yo'l ochgan edi.